Behrli choyxona polvoni to'liq retseptlar bilan ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Dumbani yaxshilab yog'larni chiqarib jizza qilib, ozgina paxta yog' qo'shib, yirik suyli go'shtlarimizni birinchi qovurib olib, piyozimizni kuymasdan salonni go'shtlarimizni solib, ozgina chesnak qo'shib qovuramiz. Chesnak qo'shib qovurish ko'pchilik aytmagan, shu usulda tayyorlab ko'rsanglar, oshinglarga o'zgacha mazza beradi. Sabzilarimizni yarmini qovurib, ozginadan keyin qolgan yarmini solib, ozgina tuz berib qovurishda davom etamiz. Sabzilar yetarli darajada qovurilgandan keyin suv quyib, suyli go'shtlarimizni qozon tagiga kirgizib olib, ozgina zira sepib, durdek terilgan chesnoklarimizni, garimdori hamda behalarimizni solib, past olovda 1 soat davomida miltillatib qaynatamiz. Qaynovlari kelib shira tortgan zirvagimizni ustidagi narsalarimizni olib, olovni baland qilib 1 soat oldin yetib qo'ygan guruchlarimizni solamiz. Guruchlarimizni qozon bo'ylab tekislab olib, baland holatda 5 minut usti ochiq holatda parlangandan keyin chetlarini ko'tarib, ustini yopib par chiqishini kutamiz. Par chiqqandan keyin olovni past holatda 20 minutga dimlab qo'yamiz. Guruchni birinchi parlanishi oshdagi eng asosiy jarayonlardan biri hisoblanadi. Guruchlarni aylantirib olamiz. Bunda zirvaga tegib turgan pastdagi guruchlarni tepada parda turgan guruchlar bilan aralashtirib, tuz berib, shu holatni yana 1 marta takrorlaymiz. Guruchlarni endi qarama-qarshi tomonga o'tkazib, qozonimizni tegini holatini ko'rib olamiz. Tuz berib, guruchlarimizni tekislab, gumbaz holatiga keltiramiz. Guruchimiz ustidan ozgina qaynoq suv berib, zira sepib, hamda barcha mahsulotlarimizni ustidan terib olamiz. Olovimizni tegini ko'tarib, par chiqishini kutamiz. Par chiqishi bilan olovni past holatda yana yarim soatga dimlab qo'yamiz. Bu oshimizni tayyor bo'lgan holatda ko'rinishdan qanchalik o'xshat olganligimizni izohlarda fikringlarni qoldirib ketsanglar xursand bo'laman. Bu videoni choyxona palov tayyorlashga qiynaladigan do'stlaringizga yuborib qo'ying. O'zingizdan saqlanib qo'yasiz. Kerak bo'lgan paytda bitta ko'rib o'zingizdan tayyorlab yuborasiz. Osh retsepti hamda ishlatilgan barcha mahsulot diagramlarini video ostidan topishingiz mumkin. Xato va kamchiliklarga yo'l qo'yilgan bo'lsa ma'zur tutasiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Assalomu alaykum.